Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolaman. Albatta, mana 16-chi o'yinimiz vabshe bomba ketyapti. Bela juda kam qolgan, xudo xalaga bo'lsa ertadan indin shu o'yinni aniqlab taylaymiz. Bela narximiz 500 rubl. Ko'rib turganlaringizdek, ikkita avtomobil, biroq Hyundai Sonata 2011-yil, kojini salon. Hozir video davomida ko'rib chiqasizlar abzorni. Ichi Android monitor, Bluetooth ulab qo'shiqni qo'yasin, rahat qiladi. Ikkinchisi Chevrolet Lanos 2008-yil ayna 500 rubl bilet narxi nasib pul. Uni shu olasiz, o'tib ketasiz, rahat qilasiz. Hammalaringizga omad tilayman. Undan tashqari yana 1000 dollar bor. Bir kishi mana shuna 1000 dollar olib ketadi, undan tashqari yana 100 dollarlik, 5 minglik, 3 minglik ekimliklar, op shu pul kalmetlarimiz 134 tanadan iborat. Glavni prizlarimiz 2 avtomobil 1000 dollar ham bor ayna. Gazini berib turib, mana shu ekranga 500 rubl talab o'yinga qatnashga davom etingizlar. Mana shu bir haftaning ichida o'yinimizni o'tkazamiz. Hammalaringizga omad tilayman. Qo'llab-quvvatlab layklarni bosib taylangizlar, rahmat. Mana shu laykni bossangiz xursandman ayna. Bilet amazoningizga bitta bosib ketsangiz yana xursandman. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolaman. Faqat qo'llab-quvvatlab shu ko'laringizni qo'llab turingizlar, rahmat. Enkillayin men pichoq. Sizlar bars men bana ayna. Faqat gazini beringizlar. Qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsin. Sami glavni o'z joningizni asrang ayna. Sizning joningiz kerak menga. Hammalaringizga omad. Albatta mana shu kameralarim, Android monitor orqaga ursangiz orqani shuna ko'rsatib turadi ayna. Hammangizga omad tilayman. Albatta 500 rubl taylang. O'xshash kalsasi 2499 danadan iborat bilet sani. Yenesi o'tpagan degan edi. Mana shu yenesi o'tpagan mashin jiltillaydi ayna. Aytsa aytqiday ayna. Faqat gazini berib bitta-bitta bilet tanza. Assalomu alaykum do'stoni aziz nami 16 bo'zi vaqti bomba raftesay. Narxi 500 rublay. O'xshash kalsat 2499 dona iboratash. Glavni prizo 2 ta avtomobil yaktash. Hyundai Sonata 2011 sol vaqti full sostayani bad. Bugun Chevrolet Lanos 2008 sol. Dahshatay bad 1000 dollar hasta yakdona. Mondagi shploy konverti yak yomad yaksa 34 dona o'xshi Prizo hastay, gashazer gadan 500 rublami ekrama parto yadu bozi va ishtirok ne dadavon video ami obzori mashinora ne binen mahosham etan akajon bitta bitta like basingizlarda o'yinga qatnashda davom etingizlar nasib qilsa xudojon shu sizga chiqmasin o'yin Alloh akbar ketdik faqat qo'llab qotlashga davom etamiz qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsin faqat nima deydi bitta basing endi akbar shuncha gapdan keyin ukvar bitta like basmaysan Tadaylayman deb o'ylayman. Bag'oq bitta 500 rublga oling. Narxsa o'tib olsangiz, nodi satasda yaxshi pulga qishda ketasiz axi. Nima qilasiz? Jiras meni qishda bu yerda qiynab. Uring, gazini bering, faqat bir riskovat qilib ko'rgan utalayini. Jurakda taza 500 rublni taylangan ekan. Undan ko'r ichga kirdi olsangiz, vabshe bo'lmaydi. Mana shu jurakni keng olib turib, baray deb ukva ko'tiga tepib yubering. Inshaalloh chiqib qolsin sizga mashina. Bu aytib qolaman, bu beraman desa 5 minutning ichida ma deb berib taylasa, siz o'zingiz bilmay qolasiz. Ana shu 10 minutning ichida hayotingiz 360 gradusga aylanib ketadi. Henkillab qolasiz ayna. Shunda henkillab qolasiz. Utar mashin tutib oldim deb ayna. Hammalaringizga omad tilayman. Faqat qo'llab-quvvatlab tursangizlar, joningiz sog' bo'lsin. O'ylayman ayna. Basing axir like deb. Shu ayta beraman basmaysiz. Basing endi axir basqan bo'lmasangiz axir. Albatta hammalaringizga omad tilab qolaman. Qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsin ayna. Bitta like'larni basingizlar axir. Bellet olmasangizlar ham ayna. O'ylayman da sizlardan. Albatta mashin obzorini ko'rib chiqamiz. Ketdik. Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun priz yovon brat turkmaniston tojik uzbek bapesh moshin chavu katesh salon kolxoz zobot salut velinobot xatlon junam zuray jangi botu kuray samon porobotu kukara kukukuku mercedes u opel segere tu pepe optima vu bmw toyota e server Айман билет харида, каштай куча чарида Мини финал харузас, сума
ma biki bakuda sabr bikun hamesha kora hamash satmesha patiska kun like amon tigaro i shaykh zamon daskiri ma boshengar peshi shumo hamay sat bozi ma haqiqatay pulu mo vash nasibat salomat boshi brat omat hamesha yorat tigaro tigaro kori shumo digaro Men faqat kanalizamon proro Jigaro, jigaro Kori shumo digaro Dastgiri kunen faqat kanalizamon proro